Safirlikka o'qiganman 3800 ta savol javob bor edi. 3800 ta savol javobdan 1200 tasini yoddan bilish kerak edi. Yo'l chiziqlari necha guruhaga bo'linadi? Yo'l belgilari necha guruhaga bo'linadi? Buni hozirgi yoshlar bilmaydi. 90% dokumentni topshiradi, o'qiyaptimi? Ham o'qiyapti. Velosipedchilar mana shu harakatlar endi oyna bo'lish kerak bunga. Ko'rinish kerak. Şu oldumdan istemiyorsa arkada karayma ilacı borusa çekilip çıkıp getirme.